Minglab, millionlab odamlarga bitta tilakmi, bilmayman, nimadir bildirib yuboring. Өзі көбісі бәрібір қазақтар көріп жатыр. Өзінің несімен, названиясымен «Қазақ келін» болып тұр ғой. Бәрі қазақтарға мен көп көп рахмет айтамын бізді күзетіп отырған үшін и қолдау білдірген үшін. Осы біздің қазақ қой деп лайк басып, сондай комментариялар оқыдым. Бәріңізге рахмет. Тек ажыратып қоймайын қазір қазақ, өзбек деп ше. Бәріңізге рахмет. Hamma tomoshabinlarga rahmat. Man o'zbek tilini juda sevaman и hammanglarni sevaman. Rahmat. Oxirgi savol. Endi bu serial orqasidan judayam ko'p qozog'istonlik, o'zbekistonlik yigitlar tomosha qilishyapti. Sizni yuragingizni zabt etish uchun nima qilish kerak? Yuragimni zabt etish uchunmi? Harakat qilish kerak. Man hech qachon chiroyga qaramaganman. Man uchun harakat qilsa, endi ko'zim yetsa, конечно. Qanaqa bo'ladi u harakat? Harakat.